37 500 dollardan ikki xonali uyimiz tag'in ikkita sotuvga chiqdi, aka. Вообще идеальный variantku, to'g'rimi? Новостройка dan, aka. Hozir вторичка дом imiz ham ikki xonali 50 000 dollardan kam emas, aka. Mana qarang, to'rt qavatli новостройка miz ham birinchi qavati 50 kvadrat metr, remontlari zo'r va pastki qavati 50 kvadrat metr, ikki xona, remont to'g'rida, kadastri bo'lsa жилой qilingan pastkisi ham, aka. Срочный bosib yuboradigan joyi, manzilimizni Sergeli moshina bozor ro'parasidagi mahalla, aka. Ikkalasiga 75 000 dollar so'rayapmiz, kelishtirib beramiz sizlarga. Bizani kanalga obuna bo'lib qo'ying, yaxshi sifatli uylardan xabardor bo'lib turasiz. Ko'rib chiqamiz ichlarni, qani ketdi, aka.